2024 yılının 11 sentyabr kuni davlatimiz rahbari raisligida kambag'allikni qisqartirish ishlarini yangi sifat bosqichiga olib chiqish masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tgan edi. Unda mas'ullarga aholining doimiy daromad manbayiga ega bo'lishini ta'minlash borasida bir qator ko'rsatmalar berib o'tildi. Muxbirimiz ayni jarayonda Muzrobod tumanida amalga oshirilayotgan ishlar xususida so'z yuritadi. Surxondaryo viloyatining Muzrobod tumanidagi mavjud 25926 ta xonadondagi 33865 ta oilada 153637 nafar aholi istiqomat qiladi. Ularning 4180 nafari ishsiz aholi vakillari bo'lib, ushbu fuqarolarning bandligini ta'minlash orqali kambag'allikdan chiqarish bo'yicha qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Kambag'allikdan farovonlik sari shiori ostida olib borilayotgan ishlar doirasida Muzrobod tumanidan Oriyat mahallasi tanlab olindi. Xatlov jarayonida Muzrobod tumani Oriyat mahallasida 1217 ta xonadondan 80 ta xonadonimiz kambag'al oila sifatida tanlab olindi va 80 ta xonadon 11 ta tashkilot rahbarlariga biriktirib berildi. Ko'zlangan maqsadimiz mana shu 80 ta xonadonda hozir doimiy ishlar olib borilyapti. Tomorqalarga ekin ekib beryapmiz, chinoq, piyoz o'sha xonadonga nima kerakli bo'lsa o'sha ertaga o'zini oilaviy daromadini olib ketish uchun doimiy ishlar olib boriladi. Bundan kelgusida ham e'tibordan chetga qoldirmaymiz. Maqsadimiz bitta bo'lyapti bu yerda shu oilani kambag'allikdan chiqarish. Surxondaryo viloyati hokimi boshchiligidagi ishchi guruh tumanning Oriyat mahallasidagi kambag'al oilalarda bo'lib, uning sabablarini o'rgandi va mavjud muammolarni bartaraf etish choralari ko'rildi. Fuqaro Fatima Rashidova mazkur mahallaning Bahor ko'chasidagi 11-xonadonda istiqomat qiladi. Uning jismoniy imkoniyati cheklangan bo'lsa-da, tikuvchilikka qiziqishi baland. Mas'ullar tomonidan ushbu oilaga ko'mak ko'rsatilgani, uning o'z orzularini ro'yobga chiqarishida ayni muddao bo'ldi. Mana shu yarimgacha terilgan devor edi. Mana yopi berishdi, eshik deriza shifer qilib berishdi. Davolanib chiqdim mana 10 kun ancha og'riqlarim kamaydi. Tomorqani mana kechani o'zida haydattirib, tekislattirib, endi piyozga joy qilishdi. Piyozni ham urug'ini olib keltirib beramiz deyshab, o'zlari ektirtirib berishadi. 10 kun oldin men yotgan edim, xo'jayinim menga qaraydilar, boshqa ish bilan band bo'la olmayotgan edilar. Mana Allohga shukr oyoqqa turdim. Tasavvurimga kelmaydigan narsalar ro'yib ketdi. Tikuv sexi ochib berishdi. Tikuvchilik bilan shug'ullanaman. Xo'jayinim ham ish bilan band bo'ladilar. Oilamiz bundan buyog'iga farovon bo'lib ketadi, nasib xudo xohlasa. Yaqinda bo'layotgan selektorda prezidentimiz aytdilar-ku, shunday ta'sirlanib ketdim bitta gaplardan. Shu aholini uyiga borib, dardini his qilib turib, yordam beringlar dedilar. Avvalambor yurt boshimizga minnatdorchilik bildiraman. Uzoqda bo'lsa ham bizni dardimizni his qilib, yordam beringlar borib dedilar. Rahmat aytaman prezidentimga. Ishchi guruh tomonidan olib borilgan o'rganishlar davomida Muzrobod tuman yo'llardan foydalanish korxonasi davlat muassasasi tomonidan Oriyat mahallasining jami 3,5 km uzunlikdagi tosh ko'chalarini asfaltlash belgilangan. Muzrobod tuman ichki yo'llarida, mahallalarida mazkur qaror bo'yicha 10 km oshiq yo'llar asfalt qilindi. Prezidentimizning 259 qaroriga asosan mana Oriyat mahallasida 2,5 km asfalt ishlari bajarilmoqda. Yana 2 km bajaramiz. İçki yo'llarini asfaltlash ishlarida bizlardan 8 ta ishchi xodimlar, 4 ta maxsus texnikalar ish olib borilyapti hozir. Xudo xohlasa mana shu 25 yil oxirigacha berilgan topshiriqlarni sifatli a'lo darajada qilib bajaramiz. Bugun Muzrobodning chekka hududi bo'lgan Oriyat mahallasida ham tuni kun hayot qaynayapti. O'zgarishlar ko'lami tobora kengayib bormoqda. Odamlarni bunyodkorlikka chorlagan, ular qalbida bugungi islohotlardan mamnunlik hissini uyg'otadigan sa'y-harakatlar, ezgu tashabbuslar barchani birdek mamnun etyapti.